Har qanday sohaning taraqqiyoti ilm-fan ustuniga quriladi. So'nggi yillarda O'zbekistonda ilmiy rivojlanish, ta'lim yo'nalishlaridagi yuksalishlar ana shu talabni ta'minlashga qaratilgan. Navbatdagi lavhamizda davlat tomonidan ilm-fan taraqqiyoti yo'lida yaratilayotgan sharoitlar va erishilgan natijalar haqida so'z boradi. Son yıllarda mamlakatimizda ilm-fan taraqqiyotinin yangi davriga asos solish yo'lida katta sa'y-harakatlar amalga oshirilyapti. Ma'lum vaqt davomida e'tibordan chetda qolgan ilmiy tadqiqot muassasalari va ilm ahliga bo'lgan rag'bat, ilm-fanni sohalarni rivojlantiradigan lokomotivga aylantirish borasidagi chora-tadbirlar fikrlarimizni tasdiqlaydi. 2016-yildan fan sohasida yangi tarixiy davr boshlandi desa to'g'ri bo'ladi. Ilm madaniyatga munosabat butunlay o'zgardi. Ko'p sohalar bo'yicha yangi ilmiy kashfiyotlar paydo bo'ldi. Yangi olimlar paydo bo'ldi. Bizada shu yosh kadrlarga munosabat o'zgardi va maxsus ilmiy grantlar ta'sislandi. Men o'zim fanda, ilmda 50 yildan ko'p ishlayapman, lekin mana shu oxirgi 5-6 yilda mislsiz o'zgarishlar bo'lyapti. Men o'ylaymanki, bular o'sha haqiqatan ham yangi O'zbekistonni poydevori sifatida xizmat qilishi mumkin. Kadrlarga, olimlarga keng yo'llar ochildi. Shogirdlarim bilan birgalikda 20dan ortiq import o'rnini bosuvchi eksportga yo'naltirilgan mahsulotlarning yangi turlarini yaratganmiz. Avvallari mahsulotlar texnologiyasini yaratishga 10-15 yil umrimiz ketar edi. Bugun o'zimiz yaratgan ishlanmalarni o'zimiz ishlab chiqarish imkoniyatlarini bermoqda. Gurlan tumanida innovatsion hudud bo'lgan. Bitta korxona tashkil qildik. O'zimiz yaratgan mahsulotlar ishlab chiqaryotgan. Urganch shahrida ikkinchi korxonamiz ishlab turibdi. Hozirda ushbu ikkita korxonaning o'zida 9 ta yangi turdagi mahsulotlarni ishlab chiqarish tashkil qilyapmiz. Fan va ma'rif yo'nalishlaridagi ana shunday o'zgarish va yutuqlar mamlakatimizning barcha hududlarini qamrab olgan. Jumladan bundan 6 yil avval Xorazm viloyatida faqat Urganch davlat universiteti mavjud edi. Hozirga kelib vohada 5 ta davlat, 3 ta nodavlat va 1 ta xorijiy oliy o'quv yurti faoliyat ko'rsatmoqda. Qadim tarixga ega Ma'mun akademiyasining ham moddiy texnik bazasi mustahkamlandi. Xorazm zamini azal-azaldan ilm fan, san'at taraqqiy qilgan 1417 yillarda ko'kna Urganchda Ma'mun akademiyasining barpo etilishi va u yerda Al-Biruniyning rahnamoligi, u yerda shakllangan katta maktablar Xorazm zaminida azaldan ilmni, fanni rivojlanganligi haqida dalolat beradi. Bugun tashkil qilinayotgan iqtidor maktablari yaratilgan shart-sharoit deb aytsak bo'ladi. Alisher Navoiy bobomiz ta'biri bilan aytganda, ilmli kishilar ko'paysa, ularning soyasi quyoshga ham tushar ekan deganlar. Shu asnoda ilm, fan taraqqiyoti davlat taraqqiyoti jamiyat kelajagining omili deb bilaman. Xorazm Ma'mun akademiyasida so'nggi 7 yillikda juda katta o'zgarishlar bo'ldi. Akademiyamiz 6,5 milliardga qayta ta'mirlandi va 216 ming AQSh dollari miqdorida laboratoriya uchun yangi zamonaviy jihozlar olindi. Bundan tashqari hozirgi vaqtda bizda 22 ta o'ringa PhD va DSK uchun doktoranturalarga kvotalar ochildi. Hamda yosh ilmiy xodimlarimiz 15 tadan ortiqi chet elning nufuzli universitetlarida malaka oshirmoqda. Yosh ilmiy xodimlarimiz paxtanini yangi navlari bo'yicha, sholini yangi navlari bo'yicha va dorivor o'simliklardan yangi bir malhamlar olish borasida ilmiy izlanishlar olib bormoqdalar. 2015-2016 yilda oladigan bo'lsak, 6 mingdan ziyod 7 mingga yetmagan talab o'qir, hozirda 31 mingdan oshib ketdi. Kunduzgi ta'lim aytasizmi, sirtqi ta'limmi aytasizmi? Sirtqi ta'lim ochildi, bu yoshlarni ilm olish imkoniyatlari kengaymoqda. Raqobat kuchayapti. Kadrlarni tanlab olishda bitta oliy ta'lim muassasasi yeb akademik va moliyaviy mustaqillikni berilishi. Bu ham juda ham katta imkoniyatlar yaratdi. Ulkamizda shu matematika, fizika, ximiya, biologiya, geologiya fanlariga e'tibor deyarli yo'qolib ketgandi. Keyingi 6 yilda shu matematika, fizika, ximiya, biologiya, geologiya fanlariga e'tiborni oshib, mana shu respublikamizning iqtisodiyotini oshishi, innovatsiyani rivojlanishi, oliy o'quv yurtlarini ishlab chiqarish bilan bevosita bog'lash imkoniyatini tug'dirmoqda. Qoraqalpog'istonda ham so'nggi 5-6 yil ichida ilm-fanni rivojlantirish yo'lida salmoqli ishlar qilindi. Regionallik ilm rivojlansa, ulama ilm rivojlanib boradi. Ilmlar akademiyasining qoramida bizning Qoraqalpog'iston bo'limimiz bor. Tabiat ilmi zertlov instituti, gumanitar ilmlar ilmi zertlov instituti 3 milliard so'm o'chkunlar oldik. Yangi zamonaviy Aral dengizining qurg'on ultanida ko'gallantiruv jumslari bo'laman. Shang to'zonlar to'xtatish uchun ustirt bo'laman.
Мынакта археологический объекттер булыма сол боюнча жаңа-жаңа ашулар болуптур. Аралдың түбүндөгү алайларды зерттесең, жүздө бай минералдар бар унун составында. Элементный анализ, структурный анализ барлыгына сыйлатырбыз. Проектибиз өтүп кетсе, бахасы жок зерттөөдүн жумакларын алууга ерисебиз. Taraqqiy etgan davlatlarda ilmiy ixtirolar, innovatsiyalar tarmoqlarni rivojlantiribgina qolmay, balki ularning savdosidan juda katta daromad ham ko'riladi. O'zbekistonda mazkur yo'nalishdagi islohotlar esa 3-renessans poydevorini yaratishga zamin bo'ladi.